assalomu alaykum tv kundalik dasturini kuzatuvchilari sizlar bilan yana biz otabek rahmatov hamda sunnatulla g'ulomov efirdamiz har doimgidek an'analarga muvofiq ajoyib videolar bor biz ular bilan dasturimizni boshlaymiz boshlaymizhayo suvni tami muz bilan bolajonlar karantin qoidalariga rioya qiling men seni oylarga men seni oylarga Eu o que é isso. aziz do'stlar bu birinchi videoyimiz o'sha internetda mashhur bo'lgan opani topib borgan bloger qiz hamda o'sha opani qaytadan yana bir video edi ikkinchi videomiz bu bo'lgan voqeami bo'lmagan voqeami har holda kuyov to'ralar ishtirokidagi ajoyib video yana bir videoni qo'yib ko'rsatishimiz mumkin bu futbol muxlislariga juda yam uh, nima deydi yoqadigan video bo'ladi tagliata messa fuori yana bir bora hammaga assalomu alaykum <laughs> kayfiyatni ko'tarib olamiz hamda youtubeda tv kundalik dasturini tomosha qilamiz birgalikda kanalimizga a'zo bo'ling подписаться tugmasini bosib qo'ying fikr bildiring dizlak yoki lak tugmasini bosishni ham unutmang undan tashqari tv kundalik deb telegramda qidirsangiz albatta bizni topasiz hamma hammaga yana bir bor assalomu alaykum xayrli oqshom xayrli kun xayrli tun chunki bizni dunyoning turli chekkasidan tomosha qilayotganingizni his qilib turibmiz va bugungi loyihaning bugungi sonini boshlaymiz otabek sizga ham masofadan turib assalomu alaykum dey vaalaykum assalom kayfiyatlar qanday kayfiyatlar har doimgidek albatta bunday videolardan keyin biroz ko'tarildi nazarimda kayfiyatingiz va bugungi kunning eng muhim voqealari deb o'zimiz uchun bilgan va yig'gan ma'lumotlarimizni ulashishni boshlaymiz bir necha kundan beri tinimsiz muhokamalarga sabab bo'layotgan yangilik chorvoqda cho'milishga ruxsat beriladimi yoki yo'qmi chorvoqda motorli qayiqlar taqiqlanadimi yoki yo'qmi aziz do'stlar chorvoqda cho'milishga ruxsat berildi ha uh bu ham -huh. yaxshi uh holat -huh. aynan turizm bilan bevosita bog'liq jarayonga ijobiy ta'sirini o'tkazadi degan umiddamiz har holda boshqa joy ham yo'q aslida toshkentga yaqin atrofda bunday ko'rkam bunday ob bahavo go'sha demak keyingi mavzuga o'tamiz o'n beshinchi avgustdan keyin ham bir qator karantin cheklovlari saqlanib qoladi otabek bu narsani ko'rib chiqqan bo'lsangiz kerak choyxonalar umuman olganda mana shunday yopiq maskanlar bilan bog'liq joylarning ochilishiga hozircha ruxsat berilmayapti boisi hammamizga ma'lum kasallik avj olish imkoniyati bo'lgan va kislorod siqiladigan ichki hududlar ya'ni yopiq maskanlar ochilishiga hozircha taqiqlar bor restoranlar kafelar choyxonalar mana shuning sirasiga kiradi va yana bir qator cheklovlar baribir niqob gigiyena qoidalari va hokazo va hokazo va eng muhimi hali metropolitenga ham ruxsat berilmadi otabek demak keyingisi o'zbekiston aholisining deyarli yarmi ijtimoiy himoya bilan ta'minlanmagan xalqaro tashkilotlar hisoboti xalqaro tashkilotlar mana shunday hisobot taqdim qilishgan o'zbekiston aholisining deyarli yarmi ijtimoiy himoya bilan ta'minlanmagan deyishyapti va o'ylaymizki xalqaro tashkilotlar bu borada aniq bir fikrlarga aniq bir dalillarga isbotlarga tayangan holda mana shunday fikrlarni yuritayotgan bo'lsa kerak har holda o'sha ijtimoiy himoya masalasida bir necha ijtimoiy himoya tizimida bir nechta o'sha kamchiliklar borligini kuzatdik ayniqsa bu kamchiliklar mana shu karantin davrida pandemiya davrida yaqqol sezildi to'ppa to'g'ri demak ijodiy imtihonlar bekor qilingan yo'nalishlarda qaysi fanlardan test olinishi ma'lum bo'ldi otabek qaysi fanlar ekan bu haqida ham ma'lumot ber endi bilasizmi men allaqachonlar abituriyentlik davridan o'tib ketganman oliy ma'lumotga egaman shuning uchun bu mavzular meni qiziqtirmadi biz shunchaki bir haligi ma'lumot sifatida aytib qo'yyapmiz agar kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa bizni abituriyentlar kuzatishayotgan bo'lsa albatta bemalol bizni telegramdagi tv kundalik sahifamizga kanalimizga kirib mana shu yangilikni o'qib olishlari mumkin bugungi yangi ma'lumot bu demak sergelida de yigirma to'rt yoshli ayol ona, ona, onasi va uch oylik chaqalog'i bilan yerto'lada yashab kelgani ma'lum bo'ldi masalaga senat e'tibor qaratdi hmm. bu tez orada o'z yechimini topishiga ishonamiz har holda bunday sharoitda yashash juda ham qiyin endi shunaqa oh. şun, sharoitda yashayotganlar bilasizmi ba'zanchi Uh, o'ylab qolamanda hech kim misol uchun ko'chada tug'ilmaydiku o'zi aslida inson har doim hamma ota onasini bag'rida o'zini uyida tug'iladi lekin nimaga ko'chada paydo bo'lib qolishadi nima sabab bo'lgan ularni ko'chaga chiqib qolishiga nima sabab bo'lgan o'sha uh, nechi yillar mobaynida hattoki yosh bolasi bilan yer yerto'lada yashashiga nima sabab bo'lgan mana shu masalalarda ham birozgina o'ylash kerak nazarimda va uh, bu oxirgi mahallar juda katta trendga ka aylanib boryapti odamlar o'sha sardor rahimxonni ajr loyihasida ko'ryapmiz odamlarga uy sovg'a qilyapti baraka topsin yaxshi ishlariga yaxshi ishlarga guvoh bo'lyapmiz lekin o'sha odamlar qanday qilib ko'chada qolgani ham to'g'risini aytganda birozgina qiziq albatta buni mohiyatini o'rganib chiqish kerak bo'ladi demak otabek mana bu video ham qiziqarli videolar sirasiga kirdi dunyodagi eng qimmat niqob oq oltin brilliantdan tayyorlanmoqda og'irligi 270 yuz gramm niqobning narxi hozircha 1.5 million dollar deb baholangan videoni tomosha qilamiz a bu O'zbekiston, so'm o'zbek so'miga o'girilganda 15 milliard 300 million so'm bo'lar ekan qisqacha ko'raylik tomosha qilaylik videoni Израильские ювелиры завершают работу над объектом, который на первый взгляд очень похож на элемент облачения средневековых рыцарей. Хотя в каком-то смысле эту вещь и правда можно назвать доспехами. Я очень рад и горд представить вам наш невероятный проект. Это маска от COVID-19, самая дорогая в мире. Из дешевого в этом респираторе разве что фильтр типа N99, который необходим для того, чтобы это творение прошло классификацию как медицинское изделие. Остальные материалы не совсем бюджетные. Золото 18 карат и 3600 черных и белых бриллиантов. Цена на это средство защиты от коронавируса – полтора миллиона долларов. baraka topishsin bir yarim million dollarlik niqobni kimdir End adamlar, oladik, lekin, uh, endi borda shunaqa odamlar bir yarim million dollarlik niqoblarni ham sotib oladigan odamlar bor lekin bilasizmi endi hozirgi kunda uh, atrofimizda yoki qo'ni uh, qo'shnilarimiz orasida qarindosh urug'larni orasida birozgina muhtojlik bo'lib turgan paytda hattoki o'sha yegulik mahsulotlari <laughs> birozgina yetishmayotgan bir paytda va pandemiya davrida narx navoni oshib ketishiga nimadirlar sabab bo'layotgan mana shunday davrda bir yarim million dollarlik niqobni ko'rib bu haqida gaplashishni to'g'risi unchalik ham xohlamas ekan odam ho bo'lmasa boshqa mavzuga o'tamiz otabek davom <laughs> ettiring olmazor tumanida uchta transport vositasi urib qochgan mast haydovchi ushlandi buzoq buzoqni yugurgan somonxonagacha deyishadi bu haqiqatdan ham mana ushlanibdi menimcha somonxonagacha ham yetib bormagan hozir kunda hozir kunda hamma joy rivojlanib ketdi oldingi safar ham bu mavzuga to'xtalib o'tganmiz inspektorlardan davlat o'sha yo'l davlat avtomobil nazorati xodimlaridan qochish hech narsaga olib kelmaydi chunki hamma joyda hozir kameralar bor zamon rivojlangan va u bu faqatgina vaqt masalasi vaqt ham unaqa ko'p vaqt olmaydi bu narsa bir kun uzog'i bilan ikki kunni ichida albatta o'sha jinoyatchini topishadi demak o'zbekistonda covid o'n to'qqiz bemorlarini shifoxonadan tashqarida davolagan tibbiyot xodimlari jazolanishi haqida qo'shimcha izoh berildi bu masala ham o'zi ko'plab muhokamalarni keltirib chiqargan edi otabek xabaringiz bor avvaliga o'zi joy yetishmadi koykalar yetishmadi shifokorlar soni yetishmadi va uylarda qolib davolaninglar deb undan keyin ko'p o'tmasdan bunday qilib uyda davolangan davolagan shifokorlarga nisbatan jazo qo'llanilishi biroz g'ayri tabiiydek qabul qilingandi va bu ham rasmiylar tomonidan to'g'ri baholanib bu haqda atroflicha to'xtalib maqola e'lon qilingan buni ham qiziquvchilar bo'lsa telegram kanalimizga kirib batafsil o'qib olishlari mumkin ho'p ha, bizda har doimgidek an'anaga aylangan xabarlardan yana bittasi har e, kuni mana shunaqangi xabarlarga duch kelyapmiz sirdaryoda noqonuniy yo'l bilan besh yuz million so'mdan ziyod mablag'ni o'zlashtirgan agro bankning tuman filiali rahbariga jinoyat ishi ochildi besh yuz million so'mdan ziyod mablag'ni ellik ming dollar bo'ladida bu besh yuz million so'm ha ellik ming dollar bo'ladi ellik ming dollar endi tasavvur qiling bitta viloyatni bitta tumanidagi bankda shuncha pulni o'g'irlab ketishgan bo'lsa bu qo'rqinchli holat katta katta banklarda bu qanday yuz berarkan keyin degan mijozlarda savol tug'ilishi o'rinli keyin bu yil kalamush yili bilasiza sichqon yilimi kalamush yilimi ha shunday bevosita qandaydir yilga ham bog'liqmi deymanda e menimchaku bunaqa narsalar endi hozirgi kunda o'sha korrupsiyaga qarshi kurash agentligining agentlikmi bilmasam tashkilotmi shu tizimning yaxshi ishlayotganidan darak berayotgan bo'lsa kerak har holda bo'lib ham undan keyin axborot ochiqligi hozirgi kunda juda rivojlanib boryapti bemalol hamma narsani aytish mumkin bo'lib boryapti va shu narsa ham hozircha ta'sir qilyapti menimcha oldingilardan bexabar bo'lgan bo'lishimiz mumkin agar oldin ham sodir bo'lgan bo'lsa bunaqa voqealar hozirgi kunda esa bexabar qolishimizning hech ham imkoni yo'q telegram ishlayapti youtubelar ishlayapti yetmaganiga biz ham ishlayapmiz tv kundalik dasturi bor xullas bizni kuzatishda davom eting o'zbekistonda o'n yettinchi avgustdan boshlab masjidlar har kuni ishlaydi faqat juma namozi ado etilmaydi bu ham ko'pchilik tomonidan haftani bor yo'g'i to'rt kun yoki uch kunda ishlaydi degan bahsli bir fikrlar yuzaga kelgani uchun mana shunday ma'lumot berdi diniy qo'mita va faqat juma hozircha juma namozi ado etilmasligi aniq va ravshan bo'lib ulgurdi albatta o'ylaymizki umid qilamizki vaqtinchalik holat tayyorgarlik ha juma namozida endi baribir ko'pchilik nima yig'ilishi mumkinda o'shai ko'pchilik ishtirok etadi ko'pchilik yig'iladi o'sha nuqtai nazardan menimcha hozircha bu cheklov amalda turibdi lekin aytganingizdek umid qilamiz tez kunlarda bu cheklov ham yakun topadi qarshi shahar hokimi vafot etgan fuqaroga yer berdi marhumga o'n kunda hujjatlarni rasmiylashtirish vazifasini yukladi maлades вообще молоdes alovini topsang qoram yonadi degani yoki bir asar bo'lardi murdalar gapirmaydi <laughs> <laughs> murdalar ham gapiradi vaqti kelsa hattoki mana o'n kundi hujjat ham mumkin ekan nafaqat gapirishi murdalar yerlarni ham o'ziga o'zlashtirib oladi mana kerak bo'lsa mana shunday narsalarni ham ko'ryapmiza ho'p keyingi ma'lumotn ko'rizashi tashqirlar makonida bitta epizod bo'lardi po'lat polaalr tuynakdan qochib chiqqandan keyin rosa ko'p moshinalar turardida shunda abdulhay so'raydi bu kimni moshinasi desa bu birovlarni moshinasi egalariga yo'q desa nima bo'lgan egalariga desa o'lganlar nomiga rasmiylashtirganmiz deydi mana shunday bir holat hoa qochayotgani topolmasliklari uchun sardobadagi suv toshqinlarida zarar ko'rgan uylarni ta'mirlashga sal kam o'ttiz milliard so'm sarflandi ha o'sha ushovdan tushovi qimmatga tushmoqda nazarimda chunki to'g'ri u ham arzon deb bormaydi <laughs> to'rt <laughs> yuz to'rt <laughs> million dollar <laughs> edi u to'rt <laughs> yuz to'rt million dollar endi o'ttiz milliard so'm ancha muncha pul albatta essiz shuncha pul to'rt yuz to'rt million so'mga nimalar qurish mumkinligini yaqindagina bir videoda ko'rib qoldim endi uni haligi bu mavzuga to'xtalamiz deb o'ylamaganim uchun u videoni olmagan ekanman lekin to'rt yuz to'rt million so'mga amerikada yo to'rt yuz to'rt million dollar ha to'rt yuz uzr ming bor <laughs> to'rt <laughs> yuz to'rt <laughs> million dollarga amerikada o'sha ruzvelt suv ombori <laughs> qurilgan ekan to'rt <laughs> yuz to'rt <laughs> yuz o'ttiz dollarmi shunaqa to'rt yuz o'ttiz ming dollargami shunaqaga germaniyada juda katta bir bino qurilgan ekan to'rt yuz qancha ming dollarga u ham uch yuz to'qson sakkiz ming dollarga yana qaysidir bir mamlakatda osmonopar juda o'sha o'ttiz qavatlik qirq qavatli binolar qurilgan ekan har holda endi bilmasam sardoba suv omborini qurilishida o'zim ishtirok etmaganman lekin o'sha suv omborini buzilishi laqqa baliqlarga mengzangani birozgina odamlarni g'ashiga tekkanday nazarimda yo'q undan keyin to'qqizta odam hibsga olingani haqidagi ma'lumotlar ham chiqdi Uh, laqqa <laughs> baliqlar bemalol uh endi hayot kechirishi mumkin hech qanday bosimga qaramasdan ular oqlandi laqqa baliqlar oqlandi voqealarni uh -huh. yeah, yeah. kuzatishda davom etamiz o'zbekistonda koronavirusga qarshi dori vositalari ro'yxati o'zgartirish kiritildi ro'yxatiga <laughs> kiritildi bu o'sha anchadan beri muhokamalarga sabab bo'layotgan va bevosita o'sha dori vositalarini ro'yxatini tuzadigan insonni ham intervyularini ko'rdik milliy telekanalida to'g'ridan to'g'ri jonli efirda u inson o'zini fikrlarini bildirib o'tdi hamda ba'zi keraksiz dorilar ham borligi ma'lum qilindi va albatta endi mana shu ro'yxat yangilanib o'ylaymizki o'sha xalqimizning insonlarning sihat salomatligiga to'g'ri ta'sir qiladigan va bu balodan bu pandemiyadan bu koronavirusda bu kasallikdan insonlarni tezroq tuzatishga o'z hissasini qo'shadi bu dori vositalari demak rossiyaning koronavirusga qarshi birinchi vaksinasining eksport narxi ma'lum qilindi kamida kamida o'n dollar bo'ladi deb aytishayotgan ekan bu o'sha chet ellarga nima qilish uchun eksport qilish uchun kamida o'n dollar bo'ladi deb aytishayotgan ekan hozirgi kunda bir kunda besh yuz bir kun bir, bir, bir yil davomida bir yil davomida besh yuz millionta vaksina ishlab chiqarishi mumkin ekan hozirgi kunda bugunni o'zida allaqachon rossiya bir milliard vaksinaga zakaz olib bo'lpidi ya'ni o'sha nima olib bo'libdi ikki martalik emlash narxi o'n dollar ha ikki martalik ikki martalik emlash lekin adashmasam agar u bitta insonga yo ikki marta yo uch marta emlanadi qoidasi bo'yicha chunki putin o'zi ham aytib o'tdiki qizi birinchi marotaba emlanganda harorati tushgan ikkinchi marta emlangan paytda biroz o'zimni yomon his qilgan uchinchi marotaba emlangandan keyin o'zini juda judayam yaxshi his qilganini aytib o'tgan uch kun ichida ro'y bergan holatda ta'riflab berganda bundan kelib chiqadiki demak uh, bitta inson uchun vaksina kamida uchta kerak bo'ladi v uh, ikkitasi o'n dollar deb eksport narxi e'lon qilindi yo o'zi boya aytib t yo'q o'zi ularni iddao qilishlaricha vaksina ikkita ampuladan iborat bittasi ko'k rangli qalpoq bilan bittasi qizil qalpoqli birinchi o'sha vaksinani qabul qilgandan keyin uch haftadan keyin ikkinchi vaksinani qabul qilinadi va hammasi joyiga tushib ketishi kerak bu borada ham batafsil maqolani o'qib chiqishingiz mumkin tv kundalik kanaliga a'zo bo'lsangiz u yerda barchasi yoritilgan kimyo va biologiya bo'yicha a'lo bahoga ega talabalar magistraturaga imtihonsiz qabul qilinadi yashashsin zo'r bo'libdi haqiqatdan ham yaxshi e, g'oya bo'libdi chunki o'sha kimyo bo'yicha biologiya bo'yicha a'lo baholarga o'qigan insonlar albatta kelajakda yana o'z ishini davom ettiradi o'z ilmini o'stirishda davom ettiradi va yurtimizga vatanimizga e, foydasi tegadigan kimyogarlar biologlar bo'lib yetishadi degan umiddamiz mana shunday intrigalar ham o'zini ijobiy ta'sirini o'tkazadi albatta albatta vazir o'rinbosari tibbiyot xodimlarining moddiy mukofotlanishi bo'yicha e'tirozlarga izoh berdi agar qiziq bo'lsa batafsil maqolani kirib kunuz saytida o'qishingiz mumkin fermer yerni noqonuniy olib qo'yilishiga qarshi qanday choralar ko'rish kerak bu ham o'sha tahliliy maqola hisoblanadi oxirgi bu maqolani yozilishiga sabab juda ham ko'p chunki ko'ryapmiz respublikamizning turli hududlarida fermerlarni yerlari olib qo'yilmoqda zaxiraga olinib qo'yiladi yana ba'zi bir mahsulotlarni yetishtirish uchun olib qo'yiladi qisqasi bu holat avj olib ketgani bois kun uz jurnalistlari mana shunday tahliliy maqolani yozib chiqishgan bu ham qiziq maqolalar sirasiga kirgan va so' so'nggi ma'lumot o'qing ijodiy imtihonni bekor ijodiy imtihoni bekor qilingan abituriyentlarga ham qo'shimcha to'rtta yo'nalishni tanlash imkoni berildi xabaringiz bor ma'lum bir fakultetlarga ma'lum bir oliygohlarning ma'lum bir fakultetlariga o'qishga kirish uchun ijodiy imtihonlar talab qilinadi misol uchun jurnalistika sohasi bo'lishi mumkin yoki aktyorlik sohasi bo'lishi mumkin o'sha fakultetlarga kirish uchun ijodiy imtihonlar talab qilinadi o'sha ijodiy imtihonlar hozirgi kunda pandemiya sharoitida bekor qilinishi oqibatida endilikda o'sha insonlar bittagina fakultetga topshirmasdan o'sha o'qishlari to'g'ri keladigan fanlari to'g'ri keladigan yana to'rtta o'ziga o'xshagan fakultetga o'qishga topshirishlari mumkin bo'ladi bu ham qaysidir ma'noda bu yilgi abituriyentlar uchun katta imkoniyatlar eshigi imkoniyatlar kengaymoqda va bu ham qaysidir ma'noda ijobiy ta'sirini o'tkazmay qolmaydi demak buguncha bizda shular otabek ho'p koronavirus o'zbekistonda bir kunda bir yarim mingdan ortiq bemor tuzaldi davolanayotganlar soni olti mingdan kamaydi mana shunday xush xabar ham .huh bor bizda albatta yaxshi xush xushxabarlar bo'laversin yurtimiz tinch bo'lsin va insonlar kasal bo'lgan bemorlar tezroq oyoqqa turib oilalari bag'riga qaytib kelishsin Alloh barcha mu'min musulmonni o'z o himoyasida asrasin va mana shunday balo qazo ofatlar tez orada chekinib yana jamoat bir biri bilan yonma yon yursin ijtimoiy masofa degan narsalar bekor bo'lsin vaqt o'tib deymanda va hammasi yana iziga tushib ketishiga umiddormiz hammasi yaratgan robbimizdan albatta Mm -hmm. uh, inshaalloh tez fursatda yetib kelishiga umidvormiz aziz do'stlar hozirgi uh, kunda bizni tv kundalik mana shu kanalimizda obunachilarimiz soni haqiqatdan ham judayam kam uh, sekin sekin oshib borishiga umid qilamiz va tez kunlarda yanayam ko'plab obunachilar bo'lishini umidvormiz biz uh, ko'rsatuvlarimizni ya'ni mana shu tushirayotgan videolarimizni yaxshilashni xohlayapmiz sizda qandaydir fikrlar bo'lsa albatta yozib qoldiring o'z fikrlaringizni kanalimizga obuna bo'ling layk tugmasini bosishni ham unutmang chunki bu ular orqali siz boshqalar bilan pоделиться qilgan bo'lasiz ular ham kanalimizga a'zo bo'lishadi qanchalik obunachilarimiz ko'paysa biz ham mas'uliyatni shunchalik his qilib yaxshiroq ishlashga harakat qilamiz sizda qandaydir fikrlar bo'ladigan bo'lsa albatta kommentariyalarda fikr qoldiring tv kundalik dasturiga a'zo bo'ling hozircha shular hamma bilan xayrlashamiz bugun aytgancha yevropa chempionlar ligasining ikkinchi uchrashuvi bor atletiko madrid bilan kim o'ynardi lipsmidi lepsik lepsik lips degani yo'qku futboldan ja unaqa bir nima emasman futbol fanati emasman to'g'ri tushunasiz degan umiddaman ну lekin atletiko madridni o'yiniga qiziqaman u murabbiysi ja boshqacha murabbiy Uh, simyonemidi diego simyoni diego simyoni ho'p o'sha o'yinni ko'rishni tavsiya qilaman hammaga agar vaqtingiz bo'lsa uyquni qizg'anmayotgan bo'lsangiz yoki boshqa davlatda bo'lsangiz uh, yurtimizda sodir bo'layotgan voqealar bilan esa ertaga yana sizlar bilan ko'rishamiz tanishamiz hamma hammasini bir chekkadan o'qib chiqamiz hozircha hammaga xayr salomat bo'ling omon bo'ling o'zingiz va oilangizni ehtiyot